Nega unday qarayapsan? Sen nega qarayapsan? Chunki sen menga qotilga o'xshab qarayapsan. Sen juda chiroyli qarayapsan. O'zimni kelin ko'ylak kiygandek his Juda etyapman. kulgili chig'atoy. Men hazillashganim yo'q. Sen kechqurun qayerda eding? Yana boshlandi. Men seni xotiningman, xohlagan savolimni beraman. Qayerda eding? Yig'ilishda edim, dedim-ku. Yaxshi. Yildiz, senga bir tavsiya beraman. Menga bir chip o'rnatib qo'y. Qayerdasan deb so'rashingga hojat qolmaydi. Ko'ramiz jonim, o'ylab ko'raman. Sen buni o'ylab ovora bo'lma. Yaxshi. Sen bugun nima qilding? Men kun bo'yi uyda edim. Sen ma'shuqangdan ham nima qilding deb so'raysanmi? Ma'shuqang dema menga. Ma'shuqada, boshqa nima? Dugonang deyman. Yildiz, meni ma'shuqam yo'q. Qolaversa, sen bu uyga hammasini unutib men bilan yarashish uchun kelmaganmiding? Kelishingdan boshqa maqsadim bor ko'rinadi. Meni sevaman demaganmiding? Sevaman. Shunaqami? Lekin uslubimni o'zgartirdim. Endi seni shunday sevaman. Men bir o'g'limdan xabar olay. Yo'q. Nima deding? Aysellar tarafda qichima kasallik ko'payib ketibdi. Shunda test topshirgan ekan, ertalabdan beri qashinib yotibdi. Ehtiyot bo'l jonim. Sen ham ehtiyot bo'l.